Bankdan pul o'g'irlaymanmi, boss, yo bankka просто borib hujum qilamanmi? Просто borib hujum qilasan. Xo'p, xo'p, mayli. Mana bu maskani kiyib ol. Xo'p, bering. Yaxshi maska ekan. Bizlarda har doim hamma narsa yaxshi bo'lgan. Shu hozir bolta bilan hujum qilamanmi? Bolta bilan borib tahdid qilasan, mayli, o'ldirmasang ham. Ko'cha bossiga pulni tezlashtiringlar deysan. Xo'p, xo'p. Bank qaysi tarafda edi? Esimdan chiqib qoldi-ku. Bank, bank qayerda edi? Bankni topishim. Bank qaysi tarafdaligi esimda yo'q men aytgancha. Qanday? Yaxshi. Bankni qayerdaligini bilmayman-ku men. Qayerdan topaman endi bankni? Mana, mana, mana bank, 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 bank topdim. Salom hammaga. Ey, jitel, menga qara. Nima deysan, senga qaramayman. Mayli, gapir. Meni ko'cha bossi jo'natdi. Tezlashtirib pulni taxlaykansizlar, bo'lmasa boss sizlarni qiladi. Xo'p, xo'p, tayyorlaymiz. Ertaga kelib ketishingiz mumkin. Xo'p, mayli, tezlashtirib tayyorla. Sog' bo'ling. Yaramaslar. Odamni mensimaganga oladi. Ko'cha bossini aytsam, hammasi qo'rqib qoladi. Mana shuni uylarni qaranglar, bo'ldi. Baland-baland uylar. Shulardan biron kun olaman lekin o'zimga ham. Ha, Xudo xohlasa olaman. Boss, ishni qoyillatdim. Yaxshi, yaxshi. Kech tushgandan keyin oldimga kel. Ungacha uyingda o'tirsang ham mayli. Xo'p, xo'p, boss. Uyingda o'tir dedi. Kech tushganda kelsang ham bo'laveradi dedi.